Deputatlarimizdan jahonlar ketishdi o'zi. Ikkinchisi, u xalis ideya. Bildimi? Xo'p, hozir 1 minut. O'zam chiqsin. Nima uchun xalq? Kunuzni chaqiring, chiqsin. Ichkarida nima qilyapsiz? Chiqyapti, chiqyapti. Kunuzni chaqiring, chiqsin. 5 bunu hozir primoy 10 metr turganingiz yaxshi edi-ku, o'zaro gap bo'lyapti. Bizda yashirincha gap yo'q. Mana uni bittas taqa olasiz. Advokat ham taqa olsa yaxshi bo'lardi. Advokatga hammasini tashib ketaman lekin. Buni. Ola qolasiz. Mana sovg'a oling. Abla aka, boshqa joyda bilmadimu, Facebookda shaffoflik bormi? Yasamali yo'q, shuning uchun borini ko'rsatamiz. Xafa bo'lsangiz ham, bo'lmasangiz ham, Qobiljon. Birinchi navbatda sud ishi, uni ketish jarayoni haqida qolaversa, lingvistik ekspertiza xulosasi haqida. O'zi qanchalik darajada qonunchilikka mos bo'lgan, qanaqa bo'lgan haqida. Fikrlaringiz, mulohazalaringiz bo'lsa, sizni va'dagatingizni eshitgan bo'lardim. Xo'p, ya'ni qay darajada ya'ni lingvistik ekspertiza haqida huquqiy anaqani bahona mana advokatim beradi. Men hozir umumiy gaplar, umumiy holat haqida bir tushuncha bor. Hozir shu bo'yicha bir fikrimni aytmoqchiman. Ya'ni hozir o'zim shuna his qilyapmanki, butun 700 minglik tizim bir tarafda, men o'zim bir tarafda bo'lib turaman va xalq bilan birga. Va shu bilan bir qatorda kelajak avlodimiz bilan bir qatorda va davlatni, millatni taraqqiyoti, rivojlanishi ham bir tarafda turibdi men bilan. 700 minglik tizim bir tarafda turibdi. Shu nuqtai nazardan hozirda mana GM hodisasini ko'rdik. GM hodisasida misol uchun sudning hukmini, qarorlarini tanishdik va ertaga sud jarayonlarni kuzatib bordik. Mana hammamiz butun respublika kuzatdi. Va o'ylaymanki, mana shunaqa adolatsiz bir ya'ni hamma ko'rib turibdi, misol uchun natija nima bilan tugaganini va faktlar nimaligi. Misol uchun men o'zim bir iste'molchi sifatida, ya'ni O'zbekiston mashinalar, O'zbekiston avtomobilini sotib olmayman. To'g'risi chet el avtomobilda yuraman, Mercedes'da. Nimaga? Chunki ungacha adashmasam 2-3 ta mashina olganman. Birinchi navbatda mana Moskvada o'qib yurgan paytlarim 7000 dollar edi bitta Nexia. O'zimizda 15000 dollar edi. Bir barobar qimmatida. Yana Mercedes bo'lsa 15000 dollarga, misol uchun mana Rossiyada juda ham yaxshi Mercedes qaydash mumkin-da. Shuning uchun o'zim Mercedes yaxshi ko'raman va O'zbekiston mashinasini sifat darajasi, komfort darajasi menga to'g'ri kelmaganligi uchun O'zbekiston chiqaradigan mashinalarga da endi oldin haydaganman, lekin hozir olmayman to'g'risi. Bu birinchisi. Ikkinchi masala, qanaqa misol uchun dunyo bozorida avtomobillar eng yaxshi, misol uchun avtomobillar Germaniyani o'zida yoki mana Dubayda olaylik yoki bo'lmasa Koreyani, Janubiy Koreyani olaylik yoki Xitoyda olaylik. Hozir mana elektromobillar chiqyapti 10000, 11000, 15000, 20000 dollarga eng komfort mashinalar sotib olishingiz mumkin-da, lekin O'zbekistonda bu narxda 2 barobar, 3 barobariga hech qanaqa bir sifat darajasida dunyo bilan raqobatlasha olmaydigan, ya'ni avtomobil sanoatida raqobatlasha olmaydigan bizning zavodimiz ulardan 2 marta qimmatroq narx sotadi. O'shaning uchun men to'g'risi bu muammoga kirishni ham xohlamayman va eshitishni ham xohlamayman ularni anaqasi. O'zi ya'ni sudni natijasini o'zi menga aytgandi. Hozir butun xalqimizni sudga bo'lgan, misol uchun 50% ishonchi bo'lgan bo'lsa, mana janob prezident saylovidan keyin 50% ishonch ortgan bo'lsa, o'sha 50%ni hozir o'ylaymanki 10% yo 15% qoldi. U ham hozir mana bu sudga bog'lanib turibdi. Agar o'ylayman, agar hurmatli sudyamiz o'ziga ya'ni sudyalik vazifasini olganda ichgan qasami, millat oldidagi vijdoni, burchini vijdonan bajaradigan bo'lsa, ya'ni vazifasini vijdonan bajaradigan bo'lsa,
o'ylayman ki g'alaba biz tarafda. Ya'ni bu meni yutishim bilan bu bir narsa hal bo'lishi shart emas yoki men yutqizishim bilan bizni xalqimizni kelajagimizni davlatimizni millatimizni bitta narsa qiziqtiradi. Ta'lim isloh ta'limda islohot bo'lishi va kelajak avlodga rivojlangan bir davlat qoldirish va o'zimizni milliy ta'lim tizimimizni qoldirish va o'sha prezident bularni oldiga qo'ygan 2030-yildagi ya'ni talablar bo'yicha 2030-yilda kuchli 30-talik yoki 10-talikka kiramiz degan talab qo'ydi va universitetlar misol uchun oliy ta'limda bo'lsa Samarqand davlat universiteti va milliy universitet dunyoning eng kuchli 100-talikka kirish kerak degan talablar qo'ydi. Buni bu katta nima deydi g'oyalarni amalga oshirish uchun bularni natijasiga erishish uchun albatta xalq ta'limidan boshlash kerak hamma narsani. Shu bilan birga teng ravishda oliy ta'limda ham islohotlar o'tkazish kerak deb o'ylayman. Bu sizning shaxsiy fikringiz xulosa. 1% bor. 1% ham qat'iy. Endi hozir agar mana shu sud mana shu sud misol uchun endi men hozir huquqiy tarafini mana advokatim tushuntirib beradilar. Men nima deydi? Biz oldikda protokolni olib, xulosani olib professorlarga ko'rsatdik, ya'ni meni mana shu lingvistika bo'yicha tajribasi katta professorlarga ko'rsatsak, to'g'risini aytsam, ularni mana shablon qolib dedimi? O'sha lingvistik ekspertizani talabi, qonunlariga va shabloniga umuman to'g'ri kelmagan, noprofessional darajada bu baholangan. Bo'lmasa huquqiy tomonlar advokatingiz. Ha, ya'ni neutral boya hozir sudda ham aytdim, ya'ni neutral fikr bildirilmagan. Uni o'ylaysiz, mana birinchi bandini o'ylasangiz, sudya qaror chiqaribdimi deb o'ylaysiz. Ya'ni ekspertlar Qobil Do'stov uzr so'rashi shart deb yozib qo'yibdi-da. Shu uchun mana qolganini-da. Savol bor-da. Savollar bor ekan, to'g'ri. Mana hozir shu masalani ko'tardingiz, xalq ta'limi bo'yicha qancha tanqid qildingiz, ochiq masalalarni ko'tarib chiqdingiz. Qiziq tomonda sizdan tashqari yana minglab fuqarolar, O'zbekistonda o'sha odamlari, yashaydigan kishilar xoyindan ham besh battar bo'lgan so'zni xalq ta'limi vaziriga, xalq ta'limi tizimidagi o'sha rahbariyatlarga nisbatan gapirib juda qattiq tanqid qilib tashladi. Sizga qandaydir bir qiziq tuyulmayaptimi? Aynan sizga nisbatan sud ishi ochilgani, qolganlarga nisbatan umuman hech qanaqa bir e'tibor qaratilmayotgani. Bu yerda nimani ko'rsa bo'ladi deb o'ylaysiz? Juda ham o'rinli savol edi. To'g'risini aytsam, mana shunaqa savol bo'lsa javob beraman deb kelgandim o'zi. Misol uchun uzoqqa emas, misol uchun o'tgan yilgi hodisalarga qarasak, misol uchun ya'ni prezidentimiz tashabbusi bilan adashtirmanglar, bu vazir tashabbusi bilan chiqmagan. U chiqib men 700 ming ta'limni xizmat anaqa himoya qilaman degani bu hammasi uydirma gaplar. O'qituvchilarning oyligini maoshini prezident tashabbusi bilan chiqardilar, nima deb tashabbus ko'rsatdilar. Ikkinchi masala o'qituvchilarimizni majburiy mehnatdan ozod qilish bo'yicha Samarqanddagi o'qituvchini fojiasidan keyin prezidentimiz bu narsani o'rtaga qo'ydilar, qabul qildi. Bu nima deydi? Bu vazirni nima deydi? Yaqinda adashmasam kunuzga berdi intervyu. Men 700 minglik tizimni hurmat nima deydi? Hurmat qilaman, himoya qilaman degan masalalar oldinga surdi. Agar shunaqa bo'lsa, nimaga o'tgan yili direktorlarni, o'qituvchilarni, hokimlar kaltakladi, butun 7 sulolasini sanab so'kdi. Nimaga bunda himoya qilmadi, uni sudga bermadi? Hozir ta'lim tizimida meni qo'limda 4-5 ta viloyatda hozir ma'lumotlari bor va u yerda bo'layotgan millatni ta'limiga nisbatan, davlat budjetiga nisbatan xalq ta'limi rahbarlari, ya'ni o'sha vazir himoya qiladigan rahbarlar, biz endi asosan rahbarlarga qaratib bu narsani aytdik, o'qituvchilar himoyamizga olib. Ya'ni o'sha rahbarlar juda katta xiyonatlari hozir mana tergov surishtiruv ishlari hali ham davom etyapti va qo'limizda yetarlicha faktlarimiz bor. Bu janob vazir ozroq o'ylab gapirish kerak edi, ya'ni o'qituvchilar emas. 700 minglik tizimda asosiysini o'qituvchilar tashkil qiladi. U o'zini karchononlari Ablono, Garono degan vallomatlarni himoya qilaman deyish kerak edi, to'g'risini aytsam. O'qituvchilar agar men o'qituvchilarni xoin deb xiyonat qilgan bo'lsam, nimaga unda o'qituvchilar menga murojaat qilib, uni zulmidan menga shikoyat qilishyapti? Bu to'g'risini aytsam, bu vazirni o'tirib olib, ikkinchi masala, uchinchi masala degan vazirni o'zi mani xalqim uchun, mani millatim uchun, mani kelajakdagi farzandlarim uchun
o'zi 9-chi daraja, to'g'risini aytsam. Shuning uchun o'ylayman, bizani maqsadimiz, hurmatli xalqim, bu odam kelib ketuvchi, vaziri bo'lsin yoki boshqasi bo'lsin, ablonusi bo'lsin, bular kelib ketuvchi. Bizani maqsadimiz nima deydi? Selimiz endi, ya'ni ta'limga qaratilish kerak. Kelajak avlod shu bilan biz mustahkam suverenitet davlatga davlatni mustahkamlaymiz suverenitetini. Ichki tashqi siyosatlarimizni mustahkam oyoqda turamiz. Bu uchun bizga ilmli, tajribali, malakali intellektual kadrlar kerak. Bu uchun biz harakat qilishimiz kerak. Vazir biz uchun keyingi masala, o'zi aytgandek. Bizani birinchi masalamiz faqat ta'limni islohoti va milliy ta'lim dasturini yaratish. Yana bir jiddiy savol. Siz bilan degan suhbatimiz bordi, agar eslasangiz agar. Ya'ni o'qituvchilar har yili o'tkaziladigan tibbiyot ko'rig uchun o'zini hisobidan to'lab bu narsani amalga oshirib kelish haqida. Afsuski bu narsa o'zi aslida xalq ta'limi tizimidagi yuklama ekan, ya'ni buni xalq ta'limi to'lab berish kerak ekan bu. Mana shu masala ko'tarilganda ki, Farg'onada ayrim tumanlarda Rishton tumanida hokimlikni o'zi bu narsani bo'yiniga olib to'lab berilishi aytilgan. Ish beruvchi. Demak, bu masala ham kichkina masala emas. Men hech qayerda kuzatmadim. Va ajratilgan pul ham kichkina pul emas. Vazirni bunga qiziqqanini ham ko'rmadim. Yoki bo'lmasa buni katta bir darajada qanaqadir o'rganib, masalalarni ko'tarib, kimlarda bunga shug'ullanib, poraxo'rlik bo'lganmi yo boshqa bo'lganmi, kimdir vasvasini suiiste'mol qilganmi, bu narsani o'rganganligini ham ko'rmadim. Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, o'ylamaysiz, ma'lum narsada. O'zi rostdan ham xoin. Bundan ortiq qanaqa bo'lishi mumkin? Xoin xuddi shunaqa bo'lishi mumkin-da. Endi bitta narsada mana xalq ta'limi xalq ta'limiga hurmatli o'qituvchilarimizni bir yilda adashmasam 2 marta tibbiy ko'rikdan o'tasizlar, ya'ni bir marta. Bir martada misol uchun 700 ming tizim bo'lsa, 700 minglik tizim bo'lsa, tasavvur qiling. Hozir misol uchun tumanlar kesimida o'qituvchilari o'sha klinikalarga, xususiy klinikalar yoki boshqa davlat klinikalarida